Hurmatli talabalar, bugungi ma'ruzamiz oshqozon va 12 barmoqli ichak yara kasalligiga bag'ishlangan. Bu ma'ruzani asosiy qismini boshlashdan oldin qisqacha tarixga qarab o'tamiz. Demak, tarixga qaraydigan bo'lsak, me'da va 12 barmoqli ichakda rezeksiya amaliyotini Gessen universitetining 20 yoshli talabasi Merim birinchi bo'lib kuchuklarda bajargan bo'lib, bu operatsiyadan keyin juda olimlar shov-shuv bo'lib ketgan va bu masala ancha vaqtgacha jim bo'lib ketgan. Lekin keyinchalik 1879-yilda fransuz jarrohi olim Pian birinchi bo'lib medaning distal rezeksiyasini amaliyotini bajargan. Bemorda meda raki bo'lgan. Bemor 5 gün yaşagan ve operasyondan keyin ölüm bilan tugagan. Ölümning asosiy sababi choklar yetishmovchiligi ve peritonit bo'lgan. Keyingi olim bu Billroth nemis olimi. 1889-yilda bu olim birinchi marta muvaffaqiyatli ravishda medaning distal rezeksiya amaliyotini bajargan. Bu olim nafaqat meda bilan shug'ullangan, balki qizilo'ngach raklari, larynks raklarida va qorin bo'shlig'idagi hamma holatlarda katta-katta muvaffaqiyatlarga erishgan olim. 1894-yilda katta gastroenterolog xirurglar kongressida Billroth nomi bilan asosiy medadagi ikkita amaliyotni nomlangan. Bu Billroth 1 va Billroth 2 deb nomlangan. Keyingi olim bu Ivan Petrovich Pavlov, rus olimi hisoblanadi. Rus olimi meda operatsiyalarining patofiziologik asoslarini ishlab chiqqan olim hisoblanadi. Va 1904-yilda fiziologiya va tibbiyot sohasida ovqat hazm qilish fiziologiyasini o'rgangani uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'ladi bu olim. Demak, keyingi ishlarni olib borganda 1964-yilda Gregory Trach gastrin moddasini ishlab chiqqan va farm industriyaga yara kasalligini konservativ davolashga asos solgan olimlardan bittasi hisoblanadi. 1972-yilda angliyalik olim James Blake tarkibida buramid saqlovchi H2 gistamin retseptorini bloklovchi dori vositasini ishlab chiqaradi va Nobel mukofotini oladi. 1979-yilda proton pompa nasoslarini ingibirlovchi omeprazol preparati Ivana Estholma tomonidan Shvetsariyalik olim tomonidan ishlab chiqariladi va Rimda 1988-yilda omeprazol yara kasalligini davolashda asosiy vosita sifatida tan olinadi. Bu preparatni ishlab chiqarilishi ko'pchilik xirurgiyada ishlatiladigan amaliyotlarga, bu vagotomiya kabi amaliyotlarga to'liq ravishda ta'sir o'tkazadi va vagotomiyani o'rniga olimlar, vrachlar omeprazol preparatini tavsiya qilishi buyurishadi. Demak, bundan tashqari, hozirgi kunga o'tgan asrda tugashiga qarab, meda rezeksiyasida laparoskopik texnologiyalarni ishlatish juda avj olgan bo'ladi va 1994-yilda yara kasalligi va uni abdominal patologiyalarda laparoskopik uskunalarni ishlatish to'g'risida texnikalari to'g'risida birinchi adabiyot nashr etiladi. Bu Petersonning adabiyoti hisoblanadi. Demak, O'zbekiston xirurgiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekistonda akademik Aripov va Vohidov kabi olimlar meda va 12 barmoqchi xirurgiyasiga asos solgan. Akademik Shavkat Ibragimovich hozirgi kungacha bu masala bo'yicha ishlab kelayotgan olimlardan bittasi hisoblanadi. Endi meda anatomiyasi va 12 barmoqli ichak anatomiyasiga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Buni sizlar top anatomiyada va anatomiya darslarida juda yaxshi
organ gazları. Demek midenin kırış kısmı, kardiyal kısımları köprak kokrek umurtkalarının 10. 11. sahalarına doğru geliyor. Midenin tübü, biraz kısmının tanesi, kardiyal kısmı çap kovurga yayı astıga doğru kese tanesinin bir kısmı ve pilarik kanal 12 bu epigastral sahaya doğru geliyor. Mide aksariyat 5'te kısımdan ibaret bu kardiyal kısmı tübü, tanesi, pilarik kanalını kırış joyu bunu antral kısmı deyiladi ve pilarik kanallardan ibaret hesaplanadı. Bundan taşqari medede küçük egrilik, küçük ve katta egrilikler tafavut ediladi. Medenin oldingi devarı var ve arka devarı var. Oldingi devarı medenin yukarı kısmı bu ciğerin çap bölge bile yapılgan bo'lsa, qolgan kısmını parital parital qorin parda bilan chegaralangan. Midaning orqa devori bu chorva xaltasiga qaragan bo'ladi. Demak, midani boylamlariga to'xtaladigan bo'lsak, mida bu ovqat hazm qilish sistemasida asosiy rezervuar bo'lib hisoblanadi. Demak, rezervuarning hajmi 1,5 litrdan 4 litrgacha kerak bo'lsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu judayam me'da judayam kuchlik boylamlar bilan bog'langan bo'ladi. Eng asosiy boylamlaridan biri me'da va oshqozon osti bezi ostidagi boylamlari. Oldingi me'da va oshqozon osti bezi boylamlarida bu yerda ko'proq limfatik tugunlar juda ko'p bo'ladi va bu gastriktomiya kabi rak kasallarida, adenokarsinoma kasallarida bu joyda limfodiseksiya qilish juda ahamiyatli hisoblanadi. Orqa tomondagi me'da va oshqozon osti bezi boylamida bu yerda chap me'da arteriyasi o'tadi va u xirurgik jihatdan juda ahamiyatli. Keyingi ahamiyatli boylamlardan bittasi bu gepatoduodenal boylam hisoblanadi. Biz bilamizki, gepatoduodenal boylamda 2, ya'ni ductus halidocus, arteria gepatica communis va darvoza venasi, vena porti o'tadi. Keyinchalik bu boylam kichik chorvaga aylanib, me'daning kichik egriligini jigar bilan bog'lab turadi. Keyingi bog'lam bu me'da va charvi bog'lami hisoblanadi, gastroepiploika. Demak, bu yerda ikkita arteriya o'tadi, gastroepiploika dextra va gastroepiploika sinistra. Bu arteriyalar juda bir-biri bilan kuchli bog'langan. Medaning kardial qismlari tubi bular diafragmal boylamlar bilan juda yaxshi bog'langan hisoblanadi. Medani qon bilan ta'minlanishi judayam kuchlik galatalarla hosil qiladi. Demak, asosiy medada 5 ta arteriya tafovut etiladi. Birinchi arteriya bu medaning chap arteriyasi. Medaning chap arteriyasi truncus celiacusdan chiqadi va kardial qismga tomon harakatlanadi. Kardial qismga kelgandan keyin u qizilo'ngachni pastki qismini, kardial qism va qisman bo'lsa kichik egriligini qon bilan ta'minlaydi. Keyingi arteriya, ajraluvchi arteriya bu arteriya linalis. Arteriya linalis oshqozon osti bezining bu ustki qismida, ustki burchagida o'tib taloq darvozasiga qarab yuradi. Taloq darvozasiga qarab yurganda u birinchi navbatda arteriya gastroepiploika sinistra, ya'ni shu chap tomondan beradigan arteriyasi va bu arteriya medaning katta egriligini qon bilan ta'minlaydi. Undan keyingi arteriya bu mayda arteriyalar hisoblanadi. Astrik arteriya gastrica brevis ular medaning tubiga qarab harakat qiladi va medaning tub qismini qon bilan ta'minlaydi. Keyingi arteriya bu jigar umumiy arteriyasidan ajraluvchi arteriya arteriya gastroduodenalis. Arteriya gastroduodenalis 12 barmoqli ichakning boshlang'ich qismidan orqa devoridan o'tib, o'tgandan keyin gastroepiploika dextra arteriyasini beradi va u katta egriligini chap tomondan, o'ng tomondan boshlab qon bilan ta'minlab kelishi boshlaydi. Undan tashqari gastroduodenal arteriya pankreatoduodenalis superior kabi arteriyasini beradi va bu pankreatoduodenalis inferior arteriyasi bilan birga bog'lanadi.
Arteria pankreata duodenalis inferior arteriyası mezenterika superior arteriyadan tarmaqlanıp çıkadı. Undan keyingi ahamiyatli arteriyalardan bittasi bu arteriya gastrika dextra hisoblanadi. Arteriya gastrika dextra ham shu arteriya gepatika communis'tan ajraladi va u 12 barmoqli ichakning piyozcha qismini kichik ikrikni qon bilan ta'minlab turadi. 12 barmoqli ichakni qon bilan ta'minlanadi. Shu 12 barmoqli ichak etganimizdek, ikkita asosiy katta arteriya bilan qon bilan ta'minlanadi. Bu o'sha gastroduodenal arteriyani pankreatoduodenalis superior tarmog'i va pankreatoduodenalis inferior tarmog'i. Demek bu ikkita arteriya ham ikkita shoq beradi, oldingi va orqa shoqlari beradi va oshqozon osti bezining boshcha qismini orqa tomondan orqa shoq o'tadi va oldingi tomondan oldingi shoqlar o'tadi va 12 barmoqli ichakni kuchli qon bilan ta'minlaydi. Demek butun arterial qon tomir sistemasi xuddi shu nom bilan nomlangan venoz tizimi orqali vena portiga quyiladi va butun darvoza venasini tarmoqlarni hosil qilishadi. Demek venoz tizimining ahamiyatli tosh tomoni shundaki, bu yerda chap meda venasi orqali vena azygos bilan porta sistem shunt hosil bo'ladi va xuddi shu shilliq osti venalari varikoz portal gipertenziyada, jigar sirrozida varikoz venalarning kengayishi va qon ketishiga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan holat. Demak, medani innervatsiya asosan o'sha venerus vagus tolalari orqali innervatsiya qilinadi. Nerus vagusi ikkita tarmog'i bor, bu o'ng va chap. Bu qorin bo'shlig'iga o'tganda qizilo'ngach sohasida chap nervus vagus oldi tomonga o'tib qoladi. O'ng tomondagi nervus vagus orqa tomonga o'tib qoladi. Demak, orqa tomonga o'tgan nervus vagus quyosh chigali simpatik nerv tizimlariga mayda tolalar beradi. Oldingi tomondagi nervus vagus esa bu jigar o't yo'llarini innervatsiya qilishda qatnashadigan tolalar beradi. Nervus vagus demak medaning pilorik qismida, tana qismida Laterje tolalari bilan tugaydi. Demak, keyingi slaydimiz medaning bezli zonalariga bag'ishlangan. Demak, medaning shira va bezli zonalari va endokrin zonalariga qaratilgan. Birinchi bezli zonasi bu kardial zona. Kardial zona aksariyat holatlarda bizada himoya faktorlarini ishlab chiqaruvchi zona hisoblanadi. Bu yerda mukoidli shiralar, kaliy, natriyga boy bikarbonatlar va xloridlar ishlab chiqariladi. Keyin maxsus xususiy fundal bezlar, ya'ni yoki bo'lmasa prosta aytishimiz mumkin fundal bezlar. Fundal bezlarga birinchi navbatda bu bosh hujayralar kiradi. Demak, bosh hujayralar tomonidan pepsinogen ishlab chiqariladi. Pepsinogen o'z navbatida xlorid kislotasi bilan reaksiya kirishib, u pepsinga aylanadi va oqsil metabolizmida, uni sintezida, parchalanishida kechirasizlar qatnashadi. Undan tashqari, parietal hujayralar va asosiy shu yara kasalligida eng qo'zg'alib ketadigan va xlorid kislotasini ko'p miqdorda ishlab chiqaruvchi hujayralar parietal hujayralar hisoblanadi. Bundan tashqari, parietal hujayralarda vitamin B12 ishlab chiqariladi. Endokrin hujayralarga keladigan bo'lsak, o'z navbatida D hujayralari asosiy o'rinni egallaydi. Ya'ni oshqozondagi, me'dadagi xlorid kislotasini ishlab chiqarish va pepsinogenni ishlab chiqarilishini biroz miqdorda to'xtatib turuvchi, uni tormozlovchi hujayralar bular D hujayralar hisoblanadi. D hujayralar o'z navbatida stomatasini ishlab chiqarib, bu parietal va bosh hujayralarni biroz tormozlaydi. Entoxromafin hujayralar bular serotonin va motilin ishlab chiqariladi. Bular o'z navbatida me'da peristaltikasini, ya'ni uni harakatlanishini boshqarib turuvchi gormonlar hisoblanadi. Enterohromafin sifatli hujayralar bular histamin ishlab chiqariladi. Asosan histamin ishlab chiqaruvchi enterohromafin sifatli hujayralar bular tana qismida joylashgan. Histamin bilasizlarki, bular ham parietal hujayralarni juda ham katta qo'zg'atuvchi hisoblanadi. Undan keyingi
Bezler bunlar pilorik kısmı da cöleşken bezler hesaplanadı. Pilorik kısmı da yine şu uşa D ve EC hücreler yani serotonin materyali işlep çıkaran hücrelerden taşkarı G hücreler cöleşken. G hücreler demek miyede de asosiy hormon judayam ahamiyatga ega bo'lgan gormon gastrin ishlab chiqaruvchi gormon G hujayralarini boshqarib turadi. Demak, gastrin o'z navbatida parietal va bosh hujayralarning stimulyatori hisoblanadi. Undan tashqari tekshirishlar bo'yicha bu yerda L hujayralari ham aniqlangan, enteroglukagon ishlab chiqariladi va u jigarda glyukoneogenezlarni stimulyatsiya qiladigan hujayralar ekan. Mana mana bu slaytda sizlar parietal hujayralarga ta'sir qiluvchi asosiy omillarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, parietal hujayralarining 3 ta asosiy retseptori bor. Birinchi retseptori bu gastringa taalluqli bo'lgan retseptor, keyingisi bu asetilxolinga taalluqli retseptor va uchinchisi gistaminga taalluqli retseptorlar hisoblanadi. Demak, har bitta retseptorga o'z navbatida gistamin yoki o'z nervus vagus tomonidan ishlab chiqarilgan asetilxolin va gastrin o'z navbatida ta'sir qiladi. O'z navbatida bu gormonlar ta'sirlanishi, parietal hujayralarning ta'sirlanishi natriy va kaliy almashinuvini shu devorda membranasida almashinuvini kuchaytiradi. Bu o'z navbatida ko'p miqdorda vodorod aktivlari, xlorid kislotasi, xlor aktivlarini aktiv ionlarni aktivlashtirib, bu yerda xlorid kislotasining hosil bo'lishini stimullaydi. O'shaning uchun ham hozir agar farmakologiyani qaraydigan bo'lsanglar, H2 gistamin blokatorlarini bilasizlar. Demak, bu H2 gistamin blokatorlari xuddi shu mashhur retseptorga ta'sir qilar ekan. Proton pompa ingibitorlari, ya'ni natriy, kaliy ionlarni ingibirlovchi, demak, bu asosiy membranaga ta'sir qiladi. O'shaning uchun ham proton pompa ingibitorlari hozirgi kunda juda ham keng qo'llaniladi va asosiy preparat hisoblanadi yara kasalligida. Demak, yara kasalligi nima o'zi? Yara kasalligi bu surunkali, tsiklik, davom etuvchi kasallik bo'lib, gastroduodenal zonada qo'zish davri bilan xarakterlanadi. Ya'ni gastroduodenal zonada oshqozon 12 barmoqli ichakda zararlanishga olib keladigan kasallik hisoblanadi. Chet elda uni yara kasalligi degan termin yo'q. Bular chet elda peptik yara deb umumiy atashadi buni. Medani ham 12 barmoqli ichakni ham. Chunki yara kasalligini olib keluvchi asosiy omil bu xlorid kislotasi va pepsin hisoblanadi. Epidemiologiyaga keladigan bo'lsak, yara kasalligi asosan 50 yoshgacha bo'lgan erkaklarda ko'proq uchraydi. Ayollarga nisbatan erkaklar ko'proq bu kasallik bilan kasallanadi, betob bo'ladi. Shahar aholisi o'rtasida qishloq aholisiga nisbatan 2 barobar ko'p uchrar ekan. Keyin duodenal yaralarni joylashi meda yaralariga nisbatan 1:4 nisbatda ko'p bo'ladi. Keng tarqalgan kasallik katta yoshli aholi o'rtasida uchrashi 2dan 5%gacha kuzatiladi. Katta yoshli aholi orasida ko'proq yara kasalligi, meda yara kasalligi uchraydi. Mana bu slaydda ko'ryapsizlarki, nisbatan diagramma shaklida ko'rsatilgan 12 barmoq ichak yara kasalligini medaga nisbatan ko'p uchrashi ko'rsatilgan va erkaklarning ko'proq zararlanishi ayollarga nisbatan. Demak, meda yara kasalligi ko'proq 50 yoshdan oshgan bemorlarda uchraydi. Agar bu yaralar surunkali holatda kechadigan bo'lsa, ular ko'proq malignizatsiyaga moyil bo'ladi. O'tkir yaralar bular qanaqadir omil natijasida paydo bo'lgan yaralar hisoblanadi. Demak, eroziya degani nima degani? Yara degani nima degani? Eroziya deganda biza faqat shilliq qavatning zararlanishini nazarda tutamiz. Eroziyalar ko'proq bemor oshqozonning antral qismida, pilorik qismida, prepilorik qismida,
12 barmoqli ichakda uchrashi mumkin va ular bitgandan keyin o'zidan hech qanaqa chandiq qoldirmaydi. Yara esa yara bu shilliq osti qavat, mushak qavat, sirroz qavat ayrim holatlarda asorat yuzaga keladigan holat bo'lsa, perforat, penetratsiyalarda bu sirroz qavatdan ham o'tib ketishi mumkin va u juda ham og'ir vaziyatlarga olib keladi. Yara odatda bitgandan keyin o'zidan keyin chandiq hosil qiladi. Demak, mana mana bu slaydda sizlar pilori qismida bir necha eroziv holatlarini ko'rib turibsizlar. Mana bu holatdagi o chap tomondagi rasmda eroziyalarni yuzasi fibrin bilan qoplangan. Bu yerda esa surunkali 12 barmoqli ichak va meda yarasi ko'rsatgan. Mana meda yarasini ko'rib turibsizlarki, uning defekti juda katta. O'rtasida fibrin bilan qoplangan, atrofida konvergensiya bor, shilliq qavat konvergensiyasi. Ya'ni organizm o'zi ham himoya vazifasini bajarib, bu shilliq qavatlarni o'zini defekt sohasiga tortib, u joyni yopishga harakat qiladi va bu joyda oxiri ravishda chandiq hosil bo'ladi. Demak, bu yara bituvchi yara hisoblanadi. Mana mana bu joyda ko'rib turganingizdek, 12 barmoqli ichakni orqa devori bu oldingi devor hisoblanadi. Bu ko'proq o'tkir yaraga yoki surunkali yaraga moyil ko'rinishidan, chunki oldingi devorda, oldingi devorda ham, orqa devorda ham yara ko'rinib turibdi. Yarani atrofini ko'rganingizdek, juda ham kuchli yallig'lanuvchi val hosil qiladi. Bu ko'proq surunkali yaralarga xos narsa. O'rtasida yana fibrin ko'rinib turibdi. Bu yoq tomondagi yara bu bituvchi yara, mana chandiqlanayotgan yara hisoblanadi. Demak, yara hosil bo'lishida asosiy patogenetik omil nimada? Bu himoya omili bilan tajovuzkor, ya'ni zarar beruvchi omillar orasidagi kelib chiquvchi disbalans. Demak, biz bilamizki, agressiv, ya'ni tajovuzkor omillarga nima kiradi? Birinchi o'rinda bu florid kislotasi va pepsin kiradi. Undan keyingi butta buzilish jarayoni bu neyrogumoral boshqaruvning buzilishi, ya'ni oshqozonning sekretor funksiyasini tartibga solishda asosiy rolni gipotalamus, gastroenteral gormonlarning ishlab chiqarilish va simpatik nerv sistemasining hamda parasimpatik nerv sistemasining orasidagi disbalans hosil bo'lishi. Undan tashqari, gastrin, bambizin, gistamin sekretsiyasini kuchayishi, somatostatin, ya'ni D hujayralarining funksiyasi pasayishi yoki tormozlanishi nazarda tutiladi. Keyingisi bu gastrin va gistaminning ko'p hosil bo'lishi. Bu Zollinger-Ellison kasalligi degan sindromi degan bo'ladi. Bu sindrom kasallik oshqozon osti bezida kichkina o'simtani paydo bo'lishi va u ko'p miqdorda gastrin va gistamin ajratishi. Chunki ko'p miqdorda G hujayralar o'zida tarkibida saqlaydi. Demak, himoya omillariga nima kiradi? Himoya omillariga shilliq qavatning agressiv omillar ta'siriga chidamliligi, ya'ni bu bikarbonat va mukopolisaxaridlarga boy bo'lgan shilimshiq ishlab chiqarilishi kardial qismida, miyaning tepa qismida. Oshqozon shilligining, shilliq qavatining shakllanishi, kerakli bikarbonatlarning ishlab chiqarilishi, shilliq qavat yuzasidagi epiteliy to'qimasini faol ravishda tiklanishi, shilliq qavatni yaxshi qon bilan ta'minlanganligi, normada shilliq qavatda prostaglandinlarning bo'lishi va immun tizimi himoya qiluvchi omillar. Demak, umumiy olgan holatda ultragen, ya'ni yara chaqiruvchi omillarga nima kiradi? Bu tug'ma holat bo'lishi mumkin, ya'ni parietal hujayralarning miqdori juda ko'p. Tug'ma ravishda juda ko'p. Yoki nerv sistemasining reaktivligi o'ziga xosligi. Keyin stress holatlarida
stres halde çok miktarda kanakadır tasar neticesinde histamin ya ki gastrin acırışı yüzdeki kiriş neticesinde. Bu profesyonel iş, psikik travma, küyüş ya ki kanakadır kesallik neticesinde sepsis peritonit neticesinde fayda bo'ladigan yaralı. Mide faaliyetinin kamchiliklari yani kislotali peptik sekretsiya kislota ve pepsinin sekretsiyasining oshishi. Mide shilliq qavatining metaplaziyasi. Antroduodenal dismotorika yani peristaltikaning buzilishi ve ovqat mahsulotlarining uzoq muddatga midada turib yoki 12 barmoqchada turib qolish natijasida paydo bo'ladigan yaralar. Ovqatlanish rejimining buzilishi. Medikamentlar bu juda ham asosiy rol o'ynaydigan bu medikamentlar, ya'ni prostaglandin shilliq qavatdagi prostaglandinlarning kamayishiga olib keladigan holat aspirin, indomitatin, ya'ni nosteroid yallig'lanishga qarshi vosita va gormonal preparatlar. Shuning uchun bu preparatlarni ko'pchilik uzoq muddatli qo'llanish holatlarida ko'pincha pantoprazol yoki omeprazol bilan birga qo'llaniladi. Endokrin ta'sirlar, ya'ni gipoglikemiya, ya'ni Zollinger-Ellison kasalligi, qalqonsimon yon atrofidagi adenomalar, gipofiz adenomasi, buyrak usti bezi adenomalarida ko'p miqdorda kortikoid moddalar ishlab chiqarilishi natijasida doshqozon sekretsiyasi juda ham kuchayib ketadi. Buyrak va yurak, buyrak va jigar kasalliklarida, demak, o'tkir yaralar juda ham ko'p hosil bo'ladi, aksariyatdan o'sha buyrak kasalliklarida, chunki bunaqa holatlarda prostaglandinlarning kamayib ketishi, giperkalsemiya, giperkalemiya, gipergastrinemiya va uremik intoksikatsiya natijasida ko'pchilik holatlarda yaralar paydo bo'ladi. Yara paydo bo'lishida eng asosiy o'rinni egallaydigan infeksiya bu Helicobacter pylori. Helicobacter pylori o'z navbatida mochaminadan hosil bo'lgan ammiak meda antral qismida ishkoriy muhit hosil qiladi. Keyin gastrin ishlab chiqarilishi faollashadi va xlorid kislotaning sekretsiyasini oshiradi. Bir qator shtammlar patogen omillar mavjudki, bular o'sha yerda koagulopatiya hosil qiladi. Demak, bu shilliq qavatga regenerativ jarayonlarni buzadi, apoptoz jarayonlarini stimullaydi va ichak epiteliyasi metaplaziyasiga olib keladi. Agressiv omillar ta'siri ostida ochilgan yaralarning bitishini buzadi. Helicobacter pylori keyinchalik oshqozon va o'sma kasalliklarini rivojlanishida ham o'z o'rni bor degan fikrlar hozirgi kunda o'ylab ko'rilyapti. Demak, mana bu slaydda sxematik ravishda Helicobacter pylorining shilliq qavatga kirishi, u yerda koloniya hosil qilib, koloniya natijasida shilliq qavatda ustida ammiak hosil bo'lishi ko'rsatilgan. Ammiak o'z navbatida shilliq qavatda butunligini buzadi va bu joyga xlorid kislotasi bilan pepsin o'z navbatida kirib kelishi natijasida yara hosil bo'lish sxemasi ko'rsatilgan. Demak, yarani klassifikatsiyasiga keladigan bo'lsak, yara kasalligi meda yara kasalligi bo'lishi mumkin. 12 barmoqli ichak yara kasalligi tafovut etiladi. Undan tashqari meda rezeksiyasidan keyin biz ko'proq termin ishlatamiz. Peptik gastrojejunal yoki peptik yaralar degan terminologiya ishlatiladi. Klinik shakllariga ko'ra yaralar o'tkir yoki birlamchi marta aniqlangan yaralar bo'lishi mumkin yoki surunkali yaralar tafovut etiladi. Yarani kechishiga qarab latent kechishi mumkin, tez-tez qaytalanuvchi yaralar, ya'ni 1 yilga 1 marta qaytalanuvchi yaralar bo'lishi mumkin, 1-2 marta 1 yilda takrorlanadigan va doimiy qaytalanuvchi yaralar 1 yilda 3 martadan va undan ko'p marotaba takrorlanadigan yaralar bo'lishi mumkin. Kasallik fazalariga ko'ra yara kasallikning qo'zish davri, to'liq bitmagan remissiya davri va remissiya davrlari tafovut etiladi.
yarani karakteriga qarab etdik, o'tkir va surunkali bo'lishini. O'lchamlariga qarab, demak, yaralar kichik o'lchamli yaralar, 0,5 santimetrgacha bo'lgan yaralar, o'rta hajmli yaralar, ya'ni 1 santimetrgacha bo'lgan, katta hajmli yaralar 3 santimetrgacha bo'lgan va gigant yaralar 3 santimetrdan katta bo'lgan, ya'ni gigant yaralar hisoblanadi. Demak, yarani rivojlanish bosqichlariga qarab faol, chandiqlanuvchi, ya'ni keyingisi bu qizil chandiq, ya'ni undan keyin oq chandiq bosqichi fibrin bilan qoplanish va doimiy bo'lmagan yara bosqichi tafovut etiladi. Yara joylashishiga ko'ra me'da va 12 barmoqli ichakda joylashgan bo'lishi mumkin. Demak, yara kasalligini klinikasiga keladigan bo'lsak, yara kasalligida patognomatik belgi yo'q. U har qanday holatda, har qanday shikoyat bilan bemorda o'z aksini topishi mumkin. Aksariyat holatlarda bu og'riq sindromi. Og'riq sindromi ovqatlanish bilan bog'liqligi. Ovqatlanishdan 30-40 minut oldin yoki va ovqatlanishdan 1,5-2 soatdan keyin og'riqlarning paydo bo'lishi. Og'riq ko'proq mahalliy bo'lishi. Ochlik vaqtida og'riqlarni paydo bo'lishi yoki ovqatlangandan keyin og'riqlarni ketishi. Tez-tez dispeptik holatlarga olib kelib turadi. Ko'ngil aynish, qaytgisi keladi bemorni, jig'ildon qaynash, bu kabi simptomlarni beradi. Yara kasalligiga davriylik mos, ya'ni u ma'lum bir mavsumda, kuzda va bahorda takrorlanib qo'zib turadi va u sekin yana remissiya holatiga o'tadi. Anamnezida yara kasalligini bo'lishi xavfli omil hisoblanadi. Demak, nasli omil juda ham ahamiyatli. Boya aytdikki, bizda nasli omil deganda bu parietal hujayralarning ko'p miqdorda oshqozonda tabiatan shu bo'lishi. Demak, yara kasalligi ko'pincha jinsga, yoshga, oshqozon yarasining lokalizatsiyasiga bog'liq bo'ladi. Yara pilvoroduodenal sohada joylashganda klinik kechishi odatiy bo'lib, postpulbar sohada joylashganda turg'unlik va stenozga moyil bo'ladi. Yoshlarda ko'proq 12 barmoqli ichak yarasilari, keksalarda oshqozon yarasi uchraydi va bitishi qiyroq bo'ladi keksalarda. Malignizatsiyaga moyil bo'ladi. Demak, agarda me'da yara kasalligi bilan 12 barmoqli ichak yara kasalligini oladigan bo'lsak, me'da yarasida og'riqlar ovqat yegandan so'ng 15-40 minutdan keyin paydo bo'ladi. 12 barmoqli ichakda 2 soat, 1,5 soatlardan keyin og'riqlarning paydo bo'lishi kuzatiladi. Me'da yaralari bu mavsumiylik bo'lmaydi. Mavsumiylik bo'lmaydi. 12 barmoqli ichak yara kasalliklari ko'pincha mavsumiylik xos. Kuz va bahor oylarida qo'zg'aladi. Me'da yarasi og'riq sindromi kun vaqtiga bog'liq bo'lmaydi. 12 barmoqli ichakda esa bu ko'proq kechqurun qo'ziydigan yaralar, ya'ni nervus vagus uyg'onadigan paytda paydo bo'ladigan yaralarga to'g'ri keladi. Qanaqa diagnostika usuli bor? Birinchi diagnostika usuli me'da 12 barmoqli ichak yara kasalligi bu EGDFS, ya'ni ezofago gastroduodenoskopiya. Ikkinchi tekshiruv usuli bu rentgenologik tekshiruv. Keyin bu pashmetriya qolaversa va Helicobacter pyloriga tekshirish usullari bu yara kasalligini diagnostikasida va davolashda asosiy o'rin tutadigan tekshiruv usullariga kiradi. Mana mana bu joyda sizlar endoskopiyadagi rasmni ko'rib turibsizlar. Endoskopiya hozirgi kunda juda ham rivojlanib ketgan. Oldin fibra endoskoplar ishlatilsa, ya'ni fibra tolalari bilan moslashtirilgan endoskoplar ishlatiladi. Hozir video endoskoplar ishlatiladi. Ya'ni bemorlar ekranda ko'rib uni aniqlash mumkin. Demak, endoskopiyani qanaqa ahamiyati bor? Endoskopiyani ahamiyati shundaki, birinchi navbatda yarani joylashishi, yarani lokalizatsiyasini o'rganib chiqishimiz mumkin. Birinchi. Ikkinchidan, yarani aniq razmerlari o'rganiladi. Aniq razmerlar.
Yarada dinamik kuzatuv oborishimiz mumkin. Ya'ni endoskopiyani diagnostika uchun birinchi qildingiz, keyin konservativ terapiya bemor oldi va konservativ terapiyadan keyin bemorga yana endoskopiya qildingiz. O'sha paytda siz yaradagi bitish jarayonlarini kuzatishingiz mumkin bo'ladi, bir-biriga solishtirgan holatda. Undan tashqari endoskopiyaning ahamiyatli tomoni shundaki, nafaqat diagnostika, balki bu davolovchi tizimga ham kirar. Davolovchi tizimga bu 12 barmoqli ichakni yarasining qon ketishlarida, masalan, bu bevosita birinchi o'rinda turadigan davolash usuli, qon to'xtatishni davolash usuli bo'lib hisoblanadi. Mana men bu rasmda siz 12 barmoqli ichakni oldingi yuqorida joylashgan yarasini ko'rib turibsiz. Yara demak, oq film bilan qoplangan, bitish alomatlari boshlangan yara. Mana men bu yerda qizil, hali tubida qizil bitish jarayonlari endi boshlanadigan 12 barmoqli ichakning post bulbar, ya'ni quyoshcha qismidan keyin joylashgan yaralari hisoblanadi. Demek yaralarını joylaşışı boyunca bu da skema verilgen. Skemada ko'rsatilishicha aksariyat yaralar 50% holatlarda oldingi devorda joylashgan bo'ladi. Demek oldingi devorda joylashgan yaralar shunisi bilan xavfliki, bular perforatsiya berishi mumkin, o'z navbatida davolanmasa. Qolgan yaralar bular pastki devorda, orqa devorda va yuqorigi devorlarda joylashgan bo'lishi mumkin. Demak, pastki devor, orqa devordagi yaralar ko'proq qon ketishga moyil yoki penetratsiyaga moyil yaralar hisoblanadi. Keyingi tekshiruv usuli bu rentgenologik tekshiruv usuli hisoblanadi. Rentgenologik tekshiruv usuli me'da yaralarida va me'daning yoki yara kasalligining asoratlangan holatlarda juda ham ahamiyatli hisoblanadi. Agar oladigan bo'lsak, mana me'da yarasining kichik egriligida joylashgan yarani ko'rib turibsizlar, bu o'z navbatida tokcha simptomini beradi, ya'ni kontrast berilgan bariy moddasi o'sha chuqurchaga kirib, yarani ichidagi chuqur sohasiga kirib, tokcha simptomini hosil qiladi va bu rentgenologik tekshiruv yordamida shu me'da yarasining, shu burmalarning konvergensiyasini va motorikasini buzilishini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari rentgenologik tekshiruv boya aytganimdek, me'da yara kasalligining asoratlarida juda keng qoladi. Eng oddiy misol qilib, biz perforatsiyani aytishimiz mumkin. Perforatsiyada, ya'ni yara teshilishi natijasida qorin bo'shlig'iga ko'p miqdorda havo, me'dadagi havo chiqib ketib, diafragma ostida yig'ilib qolgan havoni rentgenologik ko'rib, biz perforatsiyaga tashxis qo'yamiz. Helicobacter pylori'ni nima uchun tekshiramiz? Helicobacter pylori'ga bog'liq yarami bu yoki yo'qmi? Buni aniqlash birinchi o'rinni egallaydi. Chunki Helicobacter pylori aniqlanadigan bo'lsa, buni eradikatsion terapiya o'tkazishimiz shart. Helicobacter pylori'ga birinchi navbatda gistologik tekshiruv yordamida yoki ureazli yoki bakteriologik tekshiruv yordamida biz diagnostika qilishimiz. Bu etayotgan tekshiruvlarim hammasi invaziv usul yordamida ma'lum bir me'daning antral qismidan biopsiya materiali olinib, bu keyin tekshiriladi. Undan tashqari IFA va PCR metodlari bor, immunologik va molekulyar biologik metodlari. Bular noinvaziv tekshiruv usullari hisoblanadi. Demak, Helicobacter pylori'ga tekshirilayotganda, agar kasalda bu narsa aniqlanadigan bo'lsa, biz immunologik yoki PCR yordamida buni dinamik kuzatib borishimiz mumkin. Ya'ni davolashdan oldin va davolashdan keyin. Differential diagnostika. Qanaqa qilib yara kasalligini differential diagnostika qilamiz? Eng asosiy o'rinni egallaydigan narsa tekshiruvda differential diagnostika bu endoskopiya ma'lumotlari. Endoskopiya qilganimizda biz aytishimiz mumkin, 100% aytishimiz mumkin, bu bemorda yara kasalligi bormi, yo'q. Bu instrumental tekshiruv. Hozirgi kunda
Hiç kaysa doktor diyerlik bimanın şikayetleri asoslangan halette yara kesellikini diagnozunu koymuyordu. Yok ki fakat rengin gittik şuru asasında yara kesellik diagnoz koyulmuyordu. Demek karın ağrık var, epigastral sahada ağrık var, dismatorik kanakadır nokuşluk var, bimorgi endoskopik tekşürü utkızılışı şart. Mide saratonu. Mide saratonu. Ayrım kavgatlardaki mide yaraları malignizasyaya uçuydu ve bize saratonunu utkızı varışımız mümkün. Malignizasyonun utkızı. Bu için standart boyunca mide yaralarda, mide metaplatik sohbalarını kurganımızda her doyum biyopsiye alış şart ve o histologik değiştirilmesi gerek. Utkır ve sürünkeli halitsistit, pankreatit halatlarda hem kuşlu ağrık neticesi de yara keserliğini kozuş vakti ki doğru kelege, penetrasyası ki doğru kelegen ağrıklar birleşir mümkün. Ona ka halatlarda ultratavuş tekşürü ve yana teki endoskopi yardımı da bize diferansiyel diagnoz koyarız. Utkır apendisit. Utkır apendisit, kaysi halattaki Kocher-Volkoff simptomunu bilasiz. Utkir apendisitda epigastral sohada ağrılarını başladı. Bu sekin sekin o'ng yon boshga o'tadi. Xuddi shunaqa perforatsiyada ham bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa yoki epigastral sohadagi ağrı yarani qo'zish vaqtida ham yuzaga kelishi mumkin. Lekin bu yerda utkir apendisit ya'ni Kocher-Volkoff simptomidan tashqari yana boshqa apendisit simptomi, Rosing, Krasdolski, Sitkovski, Bartomin, Hedson simptomlarini hammasini tekshirib, differensial diagnostika o'tirish kerak. Shuni aytib qo'yish joizki, bu kasalliklar bilan birgalikda yara kasalligi ham ketishi mumkin. Qo'shimcha ravishda yara kasalligi ham bo'lishi mumkin bu bemorda. Uning uchun siz endoskopiy tekshiruv o'tkazishingiz kerak. Demak, qanaqa davolaymiz 12 barmoqli ichak yara kasalligi. Birinchi davolash usuli bu konservatsiya. Konservatsiya. Da, hozir mana operatif davolash to'g'risida ham aytamiz. Konservativ davo bu hozirgi kunda 95-96% holatlarda yara kasalligida olib boriladigan davo va bu juda ham ijobiy natijalar beradi. Konservativ davoga birinchi bemorga tushuntirish kerak, bu parxez. Og'riq sindromi bo'lsa, bu spazmolitiklar, platifilin yoki papaverin. H2 gistamin blokatorlari. Avj olish vaqtida shilliq qavatni o'raydigan vositalar, ya'ni almagel, malox kabi preparatlar va eng asosiy o'rinni egallaydigan preparat bu proton pompa ingibitorlari. PPB. Vitaminlar va antihelikobakter terapiya muolajalari. Demak, antihelikobakter terapiyaga biz keyingi slaydlarda to'xtalib o'tamiz. Operativ davo. Qachon o'tkazamiz? Operatsiya. Operatsiya o'tkazishiga asosiy ko'rsatma bu yara kasalligining asoratlari. Demak, 5 ta asorati bor yara kasalligining. Birinchisi bu qon ketish, ikkinchisi perforatsiya, uchinchisi stenoz, keyingisi penetratsiya va malignizatsiya. Mide yarasi. Mide yarasi. Buni operatsiya qilish kerakmi yoki konservativ davolash kerakmi? Demak, bu xirurglar bilan gastroenterologlar orasida asosiy tortishuvga sababchi bo'lib turgan narsa hisoblanadi hozirgi kunda. Chunki gastroenterolog aytadiki, buni konservativ davolaymiz, xirurglar buni operatsiya qiladi. Hozir chet el standarti bo'yicha meda yaralari 6 hafta davomida konservativ davo o'tkaziladi. Bunga davosiga o'sha H2 gistamin blokatorlari, proton pompa ingibitorlari va asosiy o'rinni egallagan eradikatsion terapiya o'tkaziladi. Agar bitish jarayoni bo'lsa, bemorda konservativ davolanadi, yo'q bo'lsa, unda operativ davo qilinadi. H2 gistamin blokatorlari hozirgi kunda bir necha turi bor. Birinchi turi bu timotidin, ikkinchi ranitidin, uchinchi famotidin, to'rtinchisi nizatidin, beshinchisi roxatidin. Demak, timotidin, ranitidinlar bu ko'proq erkaklarga nisbatan yara kasalligi bor etgan erkaklarda ko'p uchraydi deganimizdek, timotidin, ranitidin ko'proq erkaklarning pushtiga yoki bo'lmasa ularni jinsiy faoliyatiga ta'sir qilgan natijasida famotidin, nizatidin, roxatidin bu nojo'ya holatlardan biroz istisno hisoblanadi.
Keyingi grupa preparat bu omeprazol preparatı, yoki proton pompa inhibitorlari preparatı. Amiprazol bilasizlarki, hozirgi kungacha amiprazol ishlatib kelyapti. Lekin amiprazol ta'siri boshqa preparatlarga nisbatan ko'proq zararli tomonlari bor. Bu yana shu pushtga ta'sir qiladi, jinsiy holatga ta'sir qiladigan. Bulardan biraz istisno bo'lgan preparatlarga bular pantoprazol, ezomiprazol va dexlansoprazollar kiradi. Hozirgi kunda O'zbekiston farm industriyasida ezomiprazol, pantoprazol juda ko'p ishlatilyapti. Demak, qanaqa qilib kasallikni davolaymiz? Yara kasalligini davolashni birinchi liniya preparati, ya'ni nima uchun birinchi liniya deydi? Demak, kasal keldi, kasallik kelganda endoskopiya qildirdingiz bemori, endoskopiyada yara kasalligi aniqlandi. Yara kasalligi aniqlangandan keyin uni qanaqa davolash kerak? Buning uchun siz birinchi bosqich, ya'ni birinchi liniya yoki birinchi 3ta komponentli davo o'tkazamiz. Nimalar kiradi buning ichiga? Birinchi navbatda bu proton pompa inhibitorlari kiradi. Bunga o'sha pantoprazol, men ko'proq biz klinik hozirgi kunda pantoprazol ishlatamiz, kuniga 40 mg, bir sutkasiga 40 mg dozirovkada beriladi. Undan keyingi preparatlar bu amoksitsilin yoki klaritromitsin preparatı ishlatiladi. Demak, amoksitsilin klaritromitsin kombinatsiyasi 7 kun davomida berishimiz mumkin. A inhibitor proton pompasi 14 kun davomida ichiladi. Demak, undan tashqari eradikatsion terapiyaga metronidazol amoksitsilin kombinatsiyasi yoki klaritromitsin bilan metronidazol kombinatsiyasini ishlatishimiz mumkin. Mana effektivligini ko'rasizki, 86% holatlarda effektiv davo hisoblanadi. Lekin bizning davolash tizimimiz praktikam shuni ko'rsatyaptiki, deyarli 95-96% holatlarda bu terapiya natijasida yara kasalligi bitish jarayoni ancha oldinga surilgan. Agarda siz 14 kundan keyin bemori davolaganingizdan keyin qayta endoskopiyada yara bitish jarayonining sustligini ko'radigan bo'lsangiz yoki yara bitmaganligini ko'rsangiz, bu bemorga ikkinchi liniya preparatlari, ya'ni 4ta komponentli davo o'tkazamiz. Bunga yana davoni davom ettirish uchun inhibitor proton pompasi, bundan tashqari vismut preparati qo'shiladi. Vismut preparati hamma biladigan o'sha denol preparati 120 mg'dan chiqadi. Kundalik dozasi 480 mg. Vismut preparati 28 kun to'xtovsiz ichiladi. Undan tashqari metronidazol va tetratsiklin tabletkalarini bu standartga o'xshab 7 kun beramiz. Undan keyingi 4 komponentli preparatlarga inhibitor proton pompadan tashqari amoksitsilin, metronidazol va tetratsiklin kombinatsiyasi kiradi. Bu 3ta preparat yana 7 kun davomida beriladi. Oxirgi Hindiston olimlarini natijasiga qaraganda ular levofloxacin preparatini qo'shishdi davolash tizimiga metronidazol bilan birgalikda uni ham 7 kun davomida berib juda ham ijobiy natijalar olishgan. Demak, yarani mana bu yerda endoskopiyada ko'rinish ko'rsatilgan, davolash davomida mana chandiqlanish jarayoni boshlangan. Mana shilliq qavatlar konvergensiyasi, ya'ni tortilishini ko'rasiz va oxirida chandiq hosil bo'lish. Mana bu chandiqlanish jarayoni, bu chandiq. Ayrim holatlarda yara bitishi natijasida ko'p miqdorda chandiqlar hosil bo'ladi va u o'z navbatida 12 barmoqli ichakni, pilorik qismini chandiqlanishida uni yopilishi stenoziga olib keladi. Demak, boya aytganimizdek, yara kasalligini jarrohlik usul bilan davolashga asosiy ko'rsatma. Demak, mutlaq ko'rsatma bu yara kasalligini asoratlari: perforatsiya, profuz qon ketish, pilori duodenal stenozlar, dekompensatsiya bosqichi va malignizatsiya. Nisbiy ko'rsatmalar bo'lib, analizda ko'p marotaba qon ketish kuzatilishi, konservativ davolanish
efekt bu maslaki paytalanıp turuvchi kalyoz ve penetrovchi yaralar so. Demek kanaka ameliyat kutkızamız. Ameliyatlarını bizge birinci orunda miyedege dost kesme kılış gerek. Miyedege en adekvat kesme bulup bu yukarıgi orta laparotomiya hesaplanadı. Ve pavuk tekşirişlerden bilemiz ki eğer vagotomiya qiladigan bo'lsak, miyadagi xlorid kislotasining sekretsiyasi 50% gacha kamayishi mumkin ekan. Demak, xlorid kislotasining kamayishi o'z navbatida yara kasalligidan xalos bo'lishiga olib keladi. Vagotomiyaning bir nechta turi bor. Bu birinchisi bu trunkulyar vagotomiya, ikkinchisi selektiv vagotomiya, selektiv proksimal vagotomiyalar tafovut etiladi. Trunkulyar vagotomiyaning nojoya tomoni shundaki, bu yerda nervus vagus tolasi to'liq o'sha qizil o'ngach sohasida, kardial sohada kesiladi va bu innervatsiyani o'sha medaning distal qismi va o't yo'llari tomonidan innervatsiyaning buzilishiga olib keladi va pilorik jomning o'z navbatida torayib qolish simpatik nerv sistemasi natijasida kuchli torayishiga olib keladi, pilor spazmiga olib keladi va ovqat mahsulotlari oshqozonda turib qoladi. Medaning peristaltikasi buziladi. O'shaning uchun bu metodika hozirgi kunda deyarli o'z o'rnini topmadi desak ham bo'ladi. Selektiv proksimal va selektiv proksimal vagotomiyalar oldilari juda ham xirurglar tomonidan ko'p ishlatilgan, lekin bu metodikalar yana boya aytganimizdek amiprazol ve aşikki histamin preparatlarını işlep çıkarırsanız öz aktüallığını yok atken. Demek ayrım olumlar şunki karamazdan barbir şu vagotomiyani selektiv proksimal vagotomiyani kullab gelirler. Çünkü yaranı kancı kozuşu konservatif doğalan tasar bulmuşluğu neticesinde maksimal ravişte şu bemorga kam jarohat yetkazuvchi operatsiyalarni qo'llashadi. Mana bu slaydlarda siz o'sha vagotomiyaning etaplarini ko'rib turibsiz. Mana kichik egilgina ajratilishi, uni kardial qismiga yetishi va kardial qismida bemor qizil o'ngachcha ajratib, unda o'sha nervus vagus tolalarining kuydirib, ularning bog'lanishi. Nervus vagus tolalar boylagandan keyin boya aytganimizdek, pilorik jom qattiq spazmga olib keladi, gastrostaz yuzaga keladi peristaltik. O'shaning uchun bu metodikalarni drenajlovchi operatsiyalardan birga qo'llashadi. Ya'ni, masalan, eng oddiy usulimiz bu ginekomikulish bo'yicha piloroplastika yoki finney bo'yicha piloroplastika amaliyoti bilan birga qo'llashiladi. Drenajlovchi operatsiyalarimiz, ya'ni piloroplastikalar o'z navbatida o'zi ham ishlatilishi mumkin vagotomiyasiz. Qaysi holatlarda ishlatiladi? Agarda bemorda radikal operatsiya qilish imkoniyati bo'lmasa, birinchi yoshi katta bemorlarda, agarda xirurg mahorati radikal operatsiya qilishga yetmasa, demak, bu operatsiyalar ko'pincha holatlarda palliativ yoki drenajlovchi operatsiyalar bilan birga tugashi mumkin. Demak, ginekomikulish usulida piloroplastikada gastro duodenal soha ko'ndalangiga kesilib, u vertikal ravishda bog'lanadi. Bu yerda shildiq qavat ochilishi shart emas. Finney usulida esa, finney usulida o'sha 12 barmoqchikning oldingi devordagi yarasi bilan birga qo'shib olib tashlanishi mumkin. Va u o'sha pastki sohalar yuqorisi vertikal ravishda bir-biri bilan tikib yangitdan bu yo'l ochib kanal ochiladi. Bu finney usuli. Undan tashqari jabuli bo'yicha piloroplastika usullari bor. Bular kuchli stenozlarda oshqozonning juda ham pastgacha gastros tushib ketish holatlarida, gastroptoz holatlarida 12 barmoqli ichining tushuvchi qismini oldingi devori bilan va pilorik qismi orasida anastomoz
foyeler yani bitti anastomoz bile operasyon tügüyle. Lekin mide rezeksiyası, midenin 3'ten 2 kısmının rezeksiyası bu radikal operasyon hesaplanır. Midenin 3'ten 2 kısmını distal rezeksiyası degende nima uchun distal kısmını optishan? Bu ay bizler bilen işte bezli zonalarını ajratganimizda demek G hujayralari bu pilorik kanalda, pilorik kısmında joylashgan G hujayralari asosiy yara chaqiruvchi hujayralar hisoblanadi. Demek bularni qo'zg'alishi gastriumni ko'p miqdorda ajralishiga va u parietal hujayralarni qo'zg'atishiga olib keladi. Demek o'shaning uchun biz bemedaning 3dan 2 kısmını distal kısmını olib tashlaymiz. Lekin bu yerda yana nervus vagus dollarini ham birga birlikda kesib olib tashlanishi va u undan xos asetilxolin retseptorlarining ta'sirlashidan xalos etilishi juda ham ko'zda tutilgan bo'ladi. Demak, bilrod 1 usulida meda 12 barmoqli ichak bilan bevosita anastomoz qo'yiladi. Bilrod 2 usulida esa demak 12 barmoqli ichak qoladi shu turishida yopilgan holatda va bu yerda och ichak bilan oshqozon o'z navbatida anastomoz qo'yiladi va ovqatni harakatlanishi ta'minlanadi. Bilrod 1 usuli bu usul fiziologik usul hisoblanadi, lekin bu usulni har doim qo'llash noma'qul. Nimaga degandaki, yara avj olganda, yara kuchayganda yoki kuchli stenoz berganda 12 barmoqli ichak bilan oshqozon orasida ozgina anastomoz qo'yayotganda tortishibroq qolishi mumkin. Bu tortilish o'z navbatida choklar yetishmovchiligiga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun kirurglarimiz ko'proq 12 barmoqli meda yaralarida bilrod 2 usulini qo'llashadi. Bilrod 2 usulining Goffmeister-Finisterrer modifikatsiyasi bor. Demak, Goffmeister-Finisterrer modifikatsiyasi eng ma'qul modifikatsiya va kam asorat beradigan modifikatsiya deb tan olingan. Bu modifikatsiyani mohiyati shundaki 12 barmoqli ichakdan kelayotgan qovuzloq ancha teparoqda joylashgan bo'lib va och ichakka tushgan qovuzloq pastroqda joylashib anastomoz meda bilan och ichak orasidagi anastomoz medaning pastki qismida hosil qilinadi. Bu yerda medaning katta yo'g'inlikdan ajratilishi va uni distal qismidan ajratilishi bu yerda 12 barmoqli ichakni yopilishi o'z navbatida shu tana qismida rezeksiya qilish amaliyotlari ko'rsatilgan. Bu yerda mana oxirgi etap mana bilrod 1 usuli bo'yicha qo'yilgan anastomoz, bu bilrod 2 bo'yicha qo'yilgan anastomoz. Qanaqa prognozlar bor? Demak, asoratlanmagan yara kasalligi prognozi juda yaxshi, konservativ terapiya bilan juda yaxshi bitadi. Eradikatsion davodan keyin 7% holatlarda yara qaytalanishi mumkin. Unaqa holatlarda ham biz yana o'sha konservativ davolashga harakat qilamiz. Lekin bir yil ichida ko'p marta takrorlanadigan yaralar, bular ko'proq operativ davolanishga ko'rsatma hisoblanadi. Yara kasalligi asoratlarida prognoz yaxshi emas. Demak, ko'p miqdorda asorat beradigan yaralar, perforatsiya, penetratsiya, malignizatsiya beradigan yaralar, bular operativ davo qilinishi kerak bo'lgan yaralar hisoblanadi. Umumiy amaliyot shifokori qanaqa vazifalarni bajaradi? Umumiy amaliyot shifokori yara kasalligi bo'lgan bemorlarni screening qilish, ya'ni shikoyatini eshitib, ularga kerakli diagnostik usullarni o'tkazish kerak. Peptik yarasi bo'lgan bemorlarni konservativ davolash samaraligini baholash. Qanaqa baholanadi davolash samaradorligi? Boya aytganimizdek, demak, konservativ terapiya o'tkazasiz va u 14 kundan keyin uni davolash samaradorligini baholaysiz endoskopiya yordamida. Ya'ni endoskopiya oldim, endoskopiya davolashdan keyin qilinishi shart. Ixtisoslashgan tibbiyot muassasalariga o'z vaqtida murojaat qilishi ta'minlab berish.
Ko'pchilik bemorlarimiz yara kasalligi borligini bilishadi, lekin hiç qanaqa davo olishmaydi va ular juda og'ir asorat, og'ir vaziyatlarda xirurgiya bo'limlariga yotqizishadi. O'shani og'ir vaziyatlar yuzaga kelmasligi uchun umumiy amaliyot shifokorligi ularni to'liq tekshirib, o'z vaqtida asorat aniqlangan bo'lsa to'g'ri yo'nalish berish kerak bo'ladi. Shoshilinch holatlarda va asoratlarda birinchi yordam ko'rsata bilish kerak. Demak, bu umumiy amaliyot shifokorlarining asosiy vazifalari. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.